Erimga qarashini qarang buni. Ko'ryapsizmi? Yaqinlashtirib ochib qarang mana. Ko'zini qarang buni. Ey singlim. Menga rasm jo'natib, "Men bu eringmi, boshqa xotini bormi?" deb so'rashyapti. Nimaga men bilmayman buni больница daligini? Erim seni sog'indim deb keldi. Demak, bu men kasalman deb erimni aldab chaqirib olganmi? Ha, menga qishloqdaman deb aldagan. Siz maqtovdingiz bu qizni. Lekin singlim, men senga qamalib chiqqanini ham aytganman-ku, to'g'rimi? Endi u ayolning ichiga kirib chiqibmanmi? Balki seni o'ylayotgan narsa emasdir. Yaxshi gumon qilib ko'r. Bu yoqda aniq boshqa gap bor. Men shunaqa tuzoq qo'yaman. Ikkalovini oyog'idan osaman, ko'rasiz. Ey, Agar meni gumonim to'g'ri chiqsa, men tirik qo'ymayman bu qizni.